Bugun 2026-yil 30-iyun bo'lsa, ro'pa-rosa bir 6 kun bo'ldi. O'tgan hafta 25-iyun kuni Namanganda o'sha namanganlik Taqib uz degan kanalni bolalari Elsher degan bolaga telefon qilishdi. Telefonni oldi, salom alik qilgandan keyin biz jurnalistmiz, Taqib uz kanalining jurnalistlarimiz u Kosonsoy hokimiyatiga kela olasizmi dedi. Nima ishi bilan dedi, shu yer masalasida deydi. Endi u yerda o'sha yer masalasi bor edi. Bu bola o'sha yer masalasida sudlashib yuruvdi. Keyin bu bilan tortishyapti, o'sha sudlashayotganlar tomondan u Taqib uz kanaldagi bolalar keldi. Taqib uz kanalining bolalari chaqirdi o'sha yerga. Endi bordi, nimaga dedi, intervyuga dedi. Endi biz o'sha ko'chadan nari bordik. Boruvdi, o'sha ko'chada ular keldi, biz borgandan telefon qildi, hozir 10 minutda boramiz deyishdi, kelishdi, gaplashdi, o'sha kameralarga olishdi. Почти bir yarim soat, kami yarim soat u bola nima bo'lgan, kim uyquda turgan, hammasini gapirib berdi. Undan keyin o'sha Kosonsoy hokimiyatiga kirdi u. Uni yonida men ham turuvdim. O'sha qo'yishgan videolarda turibman men ham. Keyin Alisher bilan tortishayotgan odamlar ham keldi. U yerda ancha gap so'z bo'ldi. Ular gapirdi, Alisher gapirdi. Endi mana bugunga kelib video chiqdi. Kecha yo avval kuni ham o'sha bir parcha chiquvdi. Bugun bir 16 minutmi ishlashibdi videoni. Men ko'rdim. Men aytmoqchi bo'lgan narsa o'sha videoda ulardan oldin, o'sha kelishdan oldin Effect Uz degan kanalda qizlar keluvdi. Kelib o'sha ichkari kirib gaplashgan. Men unda u yerda yo'q edim. Endi ko'ruvdim o'sha kelganda Kosonsoy hokimiyatiga kirib ketuvdilar. Keyin o'sha Effect Uzni bu Taqib Uzdagi bola tanqid qilibdi, bir tomonlama ishlashibdi u qizlar, jurnalist degani hamma narsani teng bo'lishi kerak deb endi ozgina tanqid qilibdi. Men endi shu Taqib Uzdagi o'sha bolaga aytmoqchimanki, sizlar ham to'ppa-to'g'ri bir tomonlama video qilib qo'ya qolibsizlar. Masalan, Alisherni gapirgan gaplarini shuni ovozsiz qilib qo'ygansizlar, ozgina chiqaribsizlar. Ovozi yo'q. Ichkarida kim qurishga o'sha buzilgan binolarni qur deb qurishga ruxsat bergan odam kim dedingni, u aytdi kimligini. Ha, ular aytyapti o'sha kadastr bir bolalik chizig'ini sud tomonidan bekor qilinganini aytdi. Faqat sizlar ham o'sha bir tomon, o'sha sizlarga endi baribir bekorga xizmat qilmaysizlar, o'shalar pul bergan. Sizlar ham to'ppa-to'g'ri o'sha tomonda turib video qilib qo'ya qo'yibsizlar. Hech qanaqa u yerda xolislik ham yo'q. O'zingni aytdingni, biz xolismiz, ikkinchi tomonni ham o'rganamiz dedingni. Ha, bor narsani gapirdi. Ha, o'sha sizlar agar dokumentlarni ko'tarib kel deganingda, ko'tarib dokumentlarni ko'tarib kel deganingda, u ham ko'tarib kelardi. Xullas kalom, video chiqarishni to'g'risi gap ozgina ekib qo'yibsizlar. Xafa bo'lsani ham bo'lmasani ham bizga farqi yo'q. Endi videoyini chiqqandan keyin Alisher sizlarga telefon qildi. Nimaga bir tomonlama qo'ydingni, meni gaplarim qani dedi. Siz bizga eshitma taqdim qila olmading deb aytdingni. U sizlarga aytdi, elektron orqali nima qilib beraman dedi. Keyin sizlar o'zi 29-kuni sud bo'ladi. O'sha sudda qatnashamiz, qolganda gaplashamiz dedingni, to'g'rimi? Videoni bunaqa ras chiqarar ekansizlar, nimaga telefon qilmadingni? Biz video chiqarmoqchimiz. Qani qog'ozlaringni, o'sha hujjatlaringni ko'rsat deyishingni kerakmidi? Indamasdan bir tomonlama chiqarib qo'yib, xolis bo'lish kerak deb. Bir tomonlama bundoq qaradim. Xullas, sizlar ham bir tomonlama chiqarib qo'ygansizlar, xolos. Hech qanaqa bu yerda xolislik ham qilmagansizlar, hech qanaqa ikki tomonlama video qilmagansizlar. Bunaqa agar sizlar biz agar masalan man mana shunaqa video chiqarishingni man bilganimda, man o'sha yerda o'zim telefonda olib chiqarib qo'yaverardim prямо o'sha gaplarni. Man endi bloger emasman. Sizlarga o'xshab apparatim yo'q. O'sha yerda apparatingni kamerani batareyasi tugab qoldi, telefonda oldingni. Mana o'sha telefonda olib chiqarib qo'yaverardim. Raz ikki tomonlama deb chaqirdingmi? Alisherning gapini qo'yingni. Kim ruxsat bergan, nechinchi yil qurilgan, necha yildan boz tortishib kelayotgan. O'shani ham qo'yish kerakdi. Sizlar ham o'zinglardan o'zinglar xolislik xolis. O'sha kuni xolis bo'lish kerak. Ikki tomonlama ishlar deb chaqirdim dedingni. To'g'rimi? Raz o'shani deb chaqirgandan keyin Alisherni ham 100%, buni 100% bo'lmasa ham asosiy gaplarni qo'yib qo'yingni. Boshqatdan chiqarib qo'yingni. Odamlar ko'rsin. Hozir masalan sizlar chiqargan videoni ko'rgan odam Faqat o'sha bir tomonlama tushunadi, hech qachon ikki tomonlama tushunmaydi. Man o'sha yerda misol uchun Alisherlar yutsa ham, o'sha sizlar yo'lni olayotgan odam yutsa ham, manga foyda ziyoni yo'q. Man o'sha yerda o'sha joyda bo'lganim uchun, o'sha joyda video olayotgan joying edi, o'sha joyda gaplashib, nima gaplar bo'lganini eshitganim uchun, ko'rganim uchun bugun ko'rdim chiqqan videoni, o'shaning uchun gapiryapman xolos. Xolis bo'lish kerak, nima kerak bor bir tomondan video chiqarib qo'yib, boshqa kanalda tanqid qilding Effekt Uzmi, Effekt Uz degan kanalda. Xullas kalom, kim pul bersa o'sha tomonga o'g'ib ketmaslik kerak demoqchiman xolos.